Geçti. Surxondaryo. Jamshid Polvon. Bir necha musobaqalarning g'olibi bo'lyapti. Shu Surxondaryomizda qolaversa O'zbekistonimizda shon shuhrati uchun kurashayotgan yigit umri uzoq bo'lsin bitta jonli qarsak. Jonibek Polvon. Bu yigit ham kurashga mavqeini mendan ko'ra sizlar ko'proq bilasizlar. Kurashga juda bir e'tibori, chiroyli kurashadi, o'ziga yarasha muxlislarga ega. Samarqanddan Jonibek Polvon shaniga bitta qarsak. Ekavli o'rtasiga to'y egasi nomidan 5 shashar trigot ustiga 100 dollari bor botasan olasan. Amin. Qilomadingni bersin. Allohu akbar. O'rtaga kurashadi, o'rtaga. Blogerlar to'rt tomonni olasizlar. Reklamaga sizlarga zo'r asos. To'rt tomonni olasizlar. Aynalish mumkin. Ikki qo'ldan keyin aynalmasdan. Kurash. 717 Nexia. Nima qilsin? Aynalib olasiz. Qayerga? Yo'ldan olsin ekan, yo'ldan olgan. Bunu alıştırdı kim yurdu ola diye kellen joyda mı? Yazın Latif Polvon Bandıxondan Jarqo'rg'ondan Bahodir Polvon ekavga bitta trik o'tkazib boramiz. Aysina. Buva, mana qarang. Men borku ekovni standartdan o'tkazganman aka. Mana, mana, mana. Yo, mayli, mana men nima qilay? Men 50 ga kirdim aka. Mana ko'ryapsiz. Mana ko'ryapsiz. Prosta stop beryapsiz. Men olsin. Bo'lmadi. Yo'q. Bu tomon ham yo'q, bu tomon ham yo'q, bu tomondan ham yo'q. Bo'lmadi.
katta polvonlar ke kiyingan bo'lsang. Ertaga son ichiga Angorda ham xotira turnir bor ekan. Sinada ham boraverasizlar. Katta polvonlar, Muhsin Hoji, Sami polvon, Sher Muhammad, Zohid polvon kenglar. Katta polvonlar kel davra sovib qoldi. Bekam. Toshkentda savdo qilayotgan yigitlarni nomiga to'yxonadan borib oladi, bitta chori qo'y. Ustiga 500 ming so'm puli ham bor. Kere katta polvonlar. Hiç kim bo'lmasa shipillab chiqib keladi hammasi, bilasizlarmi? Katta polvonlar. Hiç kim bo'lmasa qaraydi, hiç kim yo'q, ingillab kiyinib aylanaveradi. Qaradi bugun odam ko'p. Ha, qiyin deyapti-da. Endi shunday. Mana sinadan hozir nima keldi? 5 ta tirik tuya, 5 ta ot, 100 ta tirik mol. 100 ta mayda molni o'zidan. Tana nechta? Yolg'on aralashmasin. 10 ta. Xonim qil 5 ta qo'shib yubordi. Boraverasizlar, juda katta turni. Har yili ham shuna chiroyli beriladi, bu yilgisi juda katta. Armonda qolmanglar. Sho'rchidan Yerali polvon yozing. Yusuf polvon deyin o'zidan. Sherzod bobosining nomidan 500 ming so'm puli bor.
ketti bu yıl. Katta polvonlar. Şu menga özüm gözüm bilen ko'rganim yok. Şu katta polvonlar davraga çıkıştan aldım. Birekte su pu içerdi diye ödeşi çinge okşayaptı. Bana karın çıkışı cüda kıyın da bula. Katta polvonlar olishmaymiz deb ketayotgan yo'qmi? Ha? Katta polvonlar chiqaveradi. Xudo xolasa shu davramizda bir ukamiz Xudoy taoladan farzand umidida bir duo olib bering degan ekan. Bir qo'l ochib duo qilay. Ilohomin. Parvardigor, o'zing ko'rguvchi, bilguvchi zotsan. Shu ukamizga solih farzandlar ato qilgin. Bir kun eldi yig'ib kelib osh non beradi, bir kun kurash beradi. Amin. Alloh akbar. Kelay katta polvonlar. Ay gitti şehirge. Gel, navra gel. Gel, sohbet, gel.
Kele. Sesi bu kadar mı? Buldum. Hani bu yine katta polvanlar? Bağır mı yok mu? Hani? Katta polvanlar? Mıksın hacı? Sami polvan? Şer Muhammed? Dada han polvan diyeyim çakırın. Dada han polvan. Şerhan yem kel bittin bana Şerhan'ım. Otur Şerhan sen. Gel Şerhan Muhammed. Yok otur koyamam. Gel. Endi bitta narsa, xafa bo'lmaysizlar, o'zimizni kishilarda.